Qilib. Assalomu alaykum. Usta, yaxshimisiz? Shuni Bruno plyonkani yozib beryapsiz. Aka, Instagramda ko'rdim. Ana shuni anini sinib qolgan edi. S23 Ultra. Yashirib чётко qilsa bo'ladimi, bilmaydigan qilib. Bo'ladi aka, чётко qilib beramiz. Tanlayvering ulardan. Mana test, bizga qizig'i yo'q. Testlarni urib olamiz. Ana shu testlarni qilib bering. Bo'laveradi aka. Чётко qilib. Voy, блин. Ekrani ham singanmidi buni? Butma butunida aka. Voy, bilan. Soppa sog'idi faqat. Voy, блин, munqaga ham chachilib ketdi-yu. Endi ekrandan qo'yar ekanmiz Voy, aka. aka, xushol bo'lmaysizmi, jon aka? Qaramay qolibman, uzr aka. Voy, блин, endi on nechi pulga? Ye, блин, aka, mana. Yo'q, o'zi bilan aloqa kirishgandan qochib kelgandim. 100 mingga tushmay, 20 mingga nima qilaylik? Bo'ldi aka, chiroq qo'yib beraman, xijolat bo'lmang. Pul yo'q, jon aka. O'zi qo'yib beraman. Chachilib ketdi-yu, aka. Voy, блин. Bugun unaqa kayfiyatim buzilmagan edi bugun mana buni. O'zi hamma yoq menga kelib kambag'alni eshakni ustida it qopadi deb.